Cuma bozorini katta trassasida bu tomondan Cuma'ni bozorini svetofordan kelishda katta qo'rg'onga qarab yurganingizda o'ng qo'lda mana Samarqand shahardan kelishda o'ng qo'lda o'sha mana yulduzli sariq konteyner bor. Sementga qiziquvchilar bo'ladigan bo'lsa sementlarimizning narxini, original padelka, qalbaki yasalganlarini ko'rsatib o'tamiz. Pastdarg'on tuman Juma shahrida sotiladigan sementlar narxini va original qalbakiligini ajratib bera olamiz. Qozog'istondan keladigan 450 marka standart sementi hozirgi kunda originali 1050 so'm sotilyapti. Xuddi shuni arzon varianti. O'shani arzon varianti mana ishlab chiqarilgan sanagacha yozilgan narxi 750 so'mdan original deb sotiladi. O'zimizni Jizzaxdan rasmiy naval holatda keladi. Qoplab tarozga o'lchab beramiz. Narxi 750 so'mdan. Hozirgi kunda eng yaxshi sementlar mana shu Jizzaxdan keladigan o'sha Huaxin sement 400 marka. 6 mayda narxlari bu. Narxlar tez-tez o'zgarib turibdi. Mana shunday naval holatda keladi. Qoplab tarozga o'lchab beramiz. Oq bo'ladimi, malla bo'ladimi? Narxi kelishilgan bo'ldi. Hozirgi kunda 400 ming so'mdan 550 ming so'mgacha farq qiladi. Oyna, eshik, hammasini rangi, malla, oq, arzon qimmati bor. Ham texnikalarimiz bor. Dastavkasini qilib beramiz. Agar texnikani o'zimizdan gaplashadigan bo'lsangiz, sementni zavod narxida bera olamizdagini faqat texnika puli olamiz dastavkaga. O'sha narsani original qalbakini tushuntirib, xalqqa aldamay beryapmiz. Kimga ma'qul bo'lsa, telefon raqamlarimiz qoldiramiz. Bemalol murojaat qilib, narxlar so'rab, nimani tushunmagan bo'lsangiz, so'rasangiz bo'ladi. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Sementga qiziquvchilar bo'ladigan bo'lsa, sementlarimizning narxini, original padelka, qalbaki yasalganlarini ko'rsatib o'tamiz. Agar e'tibor bilan qarasalaringiz, original narsani olsalaringiz tushib qolmaysizlar yomon narsaga. Shuncha mana bir boshdan bir qarab o'tsalaringiz bo'ladi. Pastdarg'on tuman Juma shahrida sotiladigan sementlar narxini va original qalbakiligini ajratib bera olamiz. Bitta qarasalaringiz bo'ladi. Qozog'istondan keladigan 450 marka standart sementi hozirgi kunda originali 1050 so'm sotilyapti. Buni arzon varianti bor 900 so'mdan sotilyapti. Tojikistondan keladigan 500 markalar bor. Huaxin 500 marka Tojikistondan keladi. O'zimizdan keladigan o'sha o'zimizdan qalbaki varianti bor chiqadigan. Buni narxi 750 so'm. Bu original emas. Mana bunisi haqiqiy Tojikistondan keladi. Hozirgi kunda shu kunlarda bir oy ichida hali kelgani yo'q. Hozircha to'xtab turibdi. Jizzaxdan chiqadigan yangi zavod Xitoy bilan qo'shma korxona. Original haqiqiysi bugungi narxi 800 so'mdan sotilyapti. Xuddi shuni arzon varianti. O'shani arzon varianti mana ishlab chiqarilgan sanagacha yozilgan narxi 750 so'mdan original deb sotiladi. Lekin qalbaki variant ichida qumli markasi past sement solingan. Turkmanistondan kelyapti haqiqiy original narxi 950 so'mdan. 500 marka suvni ichida qotadigan variant bu eng yaxshisi men. O'shani arzon varianti qoplari bir xil bo'lgani bilan original padelka degan narsa bo'ldi. 750 so'mdan. Bu qalbaki variant o'zimizda yasalgan. Bu zavoddan chiqmaydi. O'sha qo'ldan yasalib, eng arzon sement solinib, original deb sotiladi. O'zimizni Jizzaxdan rasmiy naval holatda keladi. Qoplab tarozga o'lchab beramiz. Narxi 750 so'mdan. Hozirgi kunda eng yaxshi sementlar mana shu Jizzaxdan keladigan o'sha Huaxin sement 400 marka. Mana bularni e'tibor bilan qarasangiz, hozir eng rivojlangan, hamma joyga reklama bo'lgan eng sifatli sementlardan biri bu. Keyin mana bu yerga qarasangiz, Jizzaxdan keladi, naval holatda, rasmiy holatda keladi. Narxi 750 so'mdan bugungi narxi. Bugun 15-16 maymi bugun? 16 mayda narxlari bu. Narxlar tez-tez o'zgarib turibdi. Mana shunday naval holatda keladi, qoplab taroziga o'lchab beramiz hammasini. Sifatiga kafolat beramiz. Agar sifatda nimadir muammo bo'ladigan bo'lsa, kafolat xati yozib beramiz.
100% qilgan betoningizni xarajatlarigacha to'latishga haqingiz bo'ladi. Shuning uchun garantiya bor 100%. O'sha narsani original qalbakini tushuntirib, xalqqa aldamay beryapmiz. Kimga ma'qul bo'lsa, telefon raqamlarimiz qoldiramiz. Bemalol murojaat qilib, narxlar so'rab, nimani tushunmagan bo'lsangiz, so'rasangiz bo'ladi. Hozirgi bugunda narx-navolari shunaqa bo'lyapti. Agar Akfa kerak bo'ladigan bo'lsa, shlaka blok ham bor, Akfa sex bor, Akfa ishlab chiqaramiz. Yevrozaborlar bor, Yevrozabor kerak bo'ladigan bo'lsa, Yevrozaborlar ham bor. Narxi 300 ming so'm. Bir komplektda. U nimaga borib reklamani qilamiz? Seximiz bor, mana bunda har xil profildan yasab beramiz, qanaqa kerak bo'lsa. Shuni klientlarning xohishiga qarab İki kavat oyna buladı mı, bir kavat buladı mı, ok buladı mı, malla buladı mı, narxi kelishilgan bo'ldi. Hozirgi kunda 400 ming so'mdan 550 ming so'mgacha farq qiladi. Oyna, eshik, hammasini rangi, malla, ok, arzon qimmati bor hammasini. Akfalardan kelishilgan holda qilib bera olamiz. Muammo bo'lmaydi narx navodan. Ha. Aytilgan narxda. Shunday ha. Endi narxlar bugungi kunga, ertangi kun yoki kechagi kun to'g'ri kelmasligi mumkin. Shuning uchun hammasi farq qiladi. Mana bu Yevrozaborda ham bitta nima qilsangiz bo'ladi. Keyin sement masalasi bo'yicha dostavkaga texnikalarimiz bor. Dostavkasini qilib beramiz. Agar texnikani o'zimizdan gaplashadigan bo'lsangiz, sementni zavod narxida beralamizdagini faqat texnika puli olamiz dostavkaga. Zaborlarni ham tushirsangiz bo'ladi. Keyin burchatkalar ham bor. O'shalarni ham tushirib, nima qilsangiz bo'ladi, narxini aytib o'tamiz keyin. Zaborlarimiz betondan bo'lgan bo'lib, ichiga simdan setka to'qilgan bo'lib, 500 marka sementdan ishlatiladi. 2 metrga 2 metr 4 kvadrat bo'ladi. Har bir nimasi 50 santimetrga 2 metrdan. 2 kishi bemalol ustanovka qilsa bo'ladi. Stolbalari 80 santimetr yerga kiradi. Rangsiz bo'ladi, buni reklamaga rangli qilganmiz, lekin sinmaydi, yorilmaydi. Manaqa tosh o'rganda teshmaydi. Beton 6 sm qalinlikda, ichida simi bor, sifatli. Manzilimiz mana shu Juma bozorining katta trassasida, bu tomondan Jumani bozorining svetofordan kelishda katta qo'rg'onga qarab yurganingizda o'ng qo'lda mana Samarqand shahardan kelishda o'ng qo'lda o'sha mana yulduzda sariq konteyner bor. Telefon nomerlar bor, sement yozilgan hammasi. Mana bu sementni tushiring, o'zi tushunadi hammasi. Bu tomondan Katta Qo'rg'on tomondan kelganda, Katta Qo'rg'onni birinchi svetofordan o'tganda chap tomonda o'sha konteyner turibdi. Kelsangiz o'zi ko'zga tashlanadi, tushuntirib beramiz. Telefon orqali ham bemalol so'rashingiz mumkin. Ofisga kelsangiz, kafolat xati bor. Agar mahsulotingizga kafolat xati qilib beramiz, yozamiz hammasini. Qancha olgansiz, nima olgansiz? Ertaga nimadir muammo bo'lsa, pechat o'rib beramiz, garantiya qilib, kafolat qilib, nimadir muammo bo'ladigan bo'lsa, 100% javob beramiz. Yomon narsa sotmasangiz, javob beramiz. O'shaning uchun bemalol ishonsangiz, olaverasiz. Garantiya bor hammasiga. Qaysi mahsulot bo'lsa, hammasini aytib, qanaqa garantiya, qancha vaqtga garantiya yozib beriladi. O'sha zavoddan keladigan mahsulotlar hammasi faktura bo'yicha keladi mana bunday. Fakturasiz kelmaydi. Nimadir muammo bo'ladi. Mana telefon raqamlari bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Akfa profillarida har xili bor. Nimasi bo'lmaydi, muammo bo'lmaydi. Osilasiz, garantiya bor, bemalol kelasiz.